Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, yaxshimisizlar? Dollar kursi arzonlash ehtimoli bor. Rossiyada yurganlar uchun xush xabar. 8-sentyabr tungi soat 1lar atrofi 100 dollarimiz 9000 rublni ko'rsatyapti. Rossiyadan turib O'zbekistonga yubormoqchi bo'lganlar uchun Zolotoy koronada hisoblab ko'rdim. 1000 dollarimiz 94345 rublni ko'rsatyapti. Boshqa prilojeniyada 93750 rublni ko'rsatyapti. Bu yerda 1000 dollarni hisoblab ko'ryapman. Mana kichkina raqamlarda arzonlash kuzatilgan. Alo. Egli. Alo, ha. Nima tilpalingni ko'tarmaysan? Ha? Mani ko'taryapman-ku. Tilpalingni ko'tar. Tushundingmi? Ha, ha. Men senga yubordim. Nima yubordi? Ey, ishlatsa yuborganim yo'q, yubordan yuborvordim deyapman senga. Ha, ikkita kal. A? Ikkita kal? Tizda o'g'il, tushundingmi? Ikkita kal yuborasiz. Men telefon ko'tarmaymanmi, adasi? Davay. Yubor, zarba tezligidan da tez. O'zbekiston, Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'izistonga 1 so'm komissiya olmasdan jo'natamiz. Eng zo'r kurs faqatgina bizlarda. Yuboringlar sirish. O'zbekiston so'miga nisbatan ozgina ko'tarilish kuzatildi. 100 dollarimiz 1,272,000 so'mga ko'tarildi. Rossiyada yurganlar uchun yana dollar kursi arzonlaydimi deganlar uchun grafik bo'yicha ko'rib o'tamiz. Dollar va rublni grafik bo'yicha ko'radigan bo'lsak, mana grafikimizda kichkina raqamlarda tushish kuzatilgan va yana keyin ko'tarilish kuzatilgan. Hozir yakshanba kuniga o'tdik. Yakshanba kunidan o'zgarishlar kuzatilmaydi. Tushadimi deganlar uchun ba'zi bir ekspertlarning aytishi bo'yicha dollar kursi tushib ketish ehtimoli bor deyishmoqda. Qanchaga tushadi deganlar uchun hozirda Markaziy bank ko'rsatkichi, mana ko'rib turibsiz, 1000 dollarimizni 90000 rublda ko'rsatyapti. Bu Markaziy bank ko'rsatkichi. Shu holatga tushish ehtimoli bor. 1000 dollarimiz 89000 ga tushib qolish ehtimoli ham bor. O'shanda 100 dollar jo'natmoqchi bo'lganlar uchun 8900 rublimiz 100 dollar atrofida bo'ladi. O'zbekistonga Rossiyadan turib dollarda yuborganingiz ma'qul. Hozircha yangiligimiz shulardan iborat. Videoga like bosing, do'stlaringiz bilan ulashib qo'ying.